savol javob bot kanallarimizga ka kelgan savollardan o'qib davom etamiz abdulaziz karimov degan birodarimiz savol beryaptilar assalomu alaykum ustoz menga musulmon birodarlar birlashmasi haqida ma'lumot bersangiz javob uchun oldindan rahmat deyaptilar bu musulmonlar jamoasi deb o'zbek tilida aytilyapti arablarda bu ihvanil muslimin nomi bilan mashhur bo'lgan bir tashkilot bor bu tashkilot to'g'risida ko'p gap so'zlar bor bugungi kunda ularning siyosiy islom nomi bilan harakat qilayotgan siyosiy tashkilot ekanligi ko'pchilikka ma'lum bu tashkilotni quruvchisini hasanul banno ismlik da'vatchi islom yo'liga haq e, da'vat yo'llarida harakat qilgan inson shahid deb e, nomlanadi u kishini da'vat qilib turgan paytlarida otib o'ldirishgan shu e, kishini e, ya'ni tashabbusi bilan tasis qilingan tashkil qilingan jamoa bo'lgan bu jamoani bir ming to'qqiz yuz yigirma sakkizinchi yilda rasman e, ihvanil muslimin nomi bilan demak faoliyatini rasmiylashtirishgan keyinchalik bu tashkilot juda ko'p shobalarga bo'lingan asosiy asos ya'ni tashkilotning islom to'g'risida bo'lgan harakati u iqtisod ma'nosida bo'lsin siyosat ijtimoiy masalalar geografik vaziyat siyosiy vaziyatlar to'g'risida ham juda katta masshtabda ish olib borishgan va bularni bir qancha yil taziqqa olingan bular to'g'risida juda katta muxolif kuchlar ham shakllantirilgan va hatto hizbit tahrir jamoasi bilan bugungi kunda bizlarning musulmonlarimizni boshini aylantirayotganlarning o'sib chiqqan joyi ihvannil musliminning siyosiy qarashlariga qo'shilmasdan ajrab alohida o'sha taqiiddin nabahoniy degan kishining tashabbusi bilan ular yangi tashkilotga asos solishgan ya'ni ihvanin musliminda tarbiya topgan o'sha joyda o'qigan ularning ha, hammaslagi bo'lgan davoda shular bilan bir xil davoda bo'lgan inson keyinchalik hizbut tahrir jamoasini tuzgan hizbut tahrir jamoasi to'g'risida har doim aytib kelyapmiz alohida suhbatlar qildik ustozimiz shayx muhammad sodiq muhammad yusuf rahimaulloh din nasihattur nomi bilan hizbut tahrir jamoasining asli qilgan musulmonlarga qilgan zararlari xatolari fiqhda aqidada maslakda siyosiy qarashlarda tahlillarining xatolarini isbotlab kitob yozganlar ularga o'sha tomonga murojaat qilib bilish mumkin ihvanil muslimin bo'lsa bular hizbit hizb tahrirni ya'ni tan olishmaydi hizbit tahrirni aqida maslak yo'nalishlarida de, o'zlaridan deb bilmaydi lekin ular siyosiy maslak egalari juda ko'p ulamolar bugungi e, kunning o'sha ko'zga ko'ringan ulamolari ham dastlab islom to'g'risidagi ilmlarni e, ilk bosqichlarini o'shalarning jamoasida olgan deyishadi xossatan yusuf qardobiga o'xshagan zotlarni keyinchalik ular e, siyosiy qarashlarda ehvan e, ya'ni o'sha musulmon birodarlar jamoasiga muxolif ekanlarini ba'zi suhbatlarda gapirgan bo'lsalarda aslida o'shalardan da e, ta'sirlangan davrlari bo'lgan endi hozirga kelib ya'ni misr hukumatida ko'proq bular tashkil topgan joy azhar o'zi azharda tashkil topgan ya'ni bu e, maxfiy tashkilot sifatida dastlab amalga kirgan keyinchalik ki bir ming to'qqiz yuz yigirma sakkizinchi yilda hasanal bannoning tashabbusi bilan rasmiylashgan keyin bular rasmi oldilariga katta g'oyalar ideyalar qo'yishgan davlatga erishish shu orqali islomni e, ya'ni har jabhada islomni joriy qilish maqsadini oldiga qo'yishgan orada endi ihvani musliminning ichidan chiqqan uning atrofida shakllangan radikal guruh radikal tushunchadagi odamlar yoki ki kimdir qaysidir siyosiy e, muxoliflar bu radikal guruhlarni shakllantirib ehvanga nisbatan juda katta siyosiy o'yinlarni ham qilishgan ma'lumki bundan uch to'rt yil besh yil atrofi oldinroq ehvanil musliminning a'zolaridan bo'lgan zindonda yotgan shu ehvanil muslimin a'zolaridan ekanligi uchun qamalgan mursiy nomli kishi bu misrda demokratik yo'l bilan misr hukumatiga keldi lekin bir yil o'tib o'tmasdan misr hukumatida um, ularning qilayotgan ishlariga e, darbo orqali ya'ni to'ntarish orqali nuqta qo'yildi va ular yana qaytadan zindonga tashlandi bugungi kunda juda katta siyosiy vaziyatlar bo'lyapti va dunyoda juda ko'p e, musulmon deb nomlangan davlatlar ehvanil muslimin tashkilotini e, terror tashkiloti sifatida e'tirof qilishyapti va buni ro'yxatga kiritishlik ma'nosida amal qilishyapti bu endi siyosiy o'yinlar mana shu siyosiy o'yinlarning natijasi o'laroq tarixda bosib o'tilgan tajriba o'laroq o'sha rusug' bo'lgan ilmda pesh bo'lgan ulamolar eng to'g'ri tavsiya sifatida aytishadiki musulmonlar qandaydir jamoa tuzib qandaydir u jamoaga nom qo'yib harakat qilishlari to'g'ri natija bermayapti foyda bermayapti de, deyishadi shuning uchun nom qo'yib olgan jamoalardan saqlanish kerak man musulmonman deyishlikni o'zi islomga manfaat sifatida islomni izhor qilish sifatida kifoya qiladi ihvanil muslimin hizbut tahrir jamoasi yoki ishitga o'xshagan o'zlariga nimadir nom qo'yishsa bularning bu nomlari siyosiylashadi va siyosiylashgan nom ostidagi tashkilotlar albatta inqirozga yuz tutyapti de. payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning davrlarida islomga aloqador insonlar musulmon deb nomlangan ularga osu musulmon nomini o'zi kifoya qilgan u hanafilik, shofiiylik malikilik, hambaliylik mazhablari to'g'risidagi fikrlar ularning ishtihod asoslariga ustiga qurilgan ular bu mazhablar ustida siyosiylashmagan mazhablar bo'lgan qanday ma'noda ular musulmonlarning muammolarini hal qilishlik uchun xolis ilm ortidan borishgan va natijaga erishishgan aqida borasida siyosiylashgan jamoalarga raddiya sifatida bahs maydonida turib bergan imom ashariy imom moturidiyga o'xshagan zotlarning maslaklarini davom ettirgan shogirdlar imom moturidiy aqidasiga imom ashariy aqidalari ahli sunna val jamoaning aqidasi ekanligiga maydonda ko'rsatib berishgan isbotlashgan endi bundan keyin boshqa nomlarga nomlamaslik kerak deyishadi bu musulmon katta katta ulamolarning tavsiyalari katta katta kitoblarni o'qib topib bo'lmaydi bu tavsiyalarni bu, bu ulamolarga ergashib natija o'laroq manfaatlansa bo'ladigan tavsiyalardan shuning uchun qandaydir nom ostiga kirib harakat qilish shart emas musulmonman ahli sunna val jamoadanman hanafiy mazhabiman yoki molikiy mazhabiman deb o'sha tarixda salaf ulamolaridan qolgan merosni o'ziga ergashish kerak yangi jamoalarning barcha barchalari albatta siyosiylashadi siyosiylashgandan keyin ular ustida o'yin o'ynab tashlashlik oson bo'lyapti tabliq jamoasi qanaqa ular ham yaxshi jamoalar musulmon odamlar lekin ularning ham fikr dunyoqarashlari nom ostida bo'lganligi uchun ularga nisbatan turli xil nomlarni qo'yish imkoniyatini tug'dirib berishyapti şey va bundan foydalangan siyosiy kuchdagi odamlar tablih jamoasiga aloqador bu degan davo bilan uni musulmonmas degan gapni tarqatib xuddi unga zulm qilishyapti bunga biz sababchi bo'lib qolmasligimiz kerak umumiy ma'noda shuni e, tushunish kerak <laughs>